Siz ham qachon va qanday g'usul qilishni bilmaysizmi? Ayollar, siz eshiting, sizga albatta manfaatli bo'ladi. Agar bilsangiz, ayol kishiga farz bo'lgan, ya'ni g'usul amali juda ham muhimdir. Chunki ayol ibodat qilsa ham, qilmasa ham baribir g'usul qilishi shart. Xo'sh, qanday vaqtlarda g'usul qilinadi? Keling, hadisga ko'ra tanishamiz. Birinchisi, ayollarda hayz tugaganda, ikkinchisi, tug'ruqdan so'ng, uchinchisi, jinsiy aloqadan so'ng, to'rtinchisi, mani chiqsa, masalan, tushingizda jinsiy aloqa qilganingizda. Keyingilari erkak va ayollarga xos. Islom dinini endi qabul qilgan insonlar va mayitni yuvgan insonlar ham g'usul qilishlari shart bo'ladi. Shuningdek, juma kuni g'usul qilgan insonga juda katta hasanat ham bor. Xo'sh, g'usul qanday ado etiladi? G'usul qilishdan oldin bismillah deb niyat qilinadi. Avval qo'l, avra qismlar, tananing nopok joylari yuviladi, so'ng tahorat kabi tahorat olinadi. Keyin suvni boshdan, o'ng tomondan va chap tomondan butun tanaga to'kib yuviladi. Tanada suv yetmagan joy qolmasa, g'usul to'liq ado etilgan hisoblanadi. Yanada ko'proq uzun videolarimiz Bilim ahli kanalimizda joylashtirilgan. Ulgurib qoling, joylar soni cheklangan.